Assalomu alaykum. Siz Bahodir Murat kanalidasiz va yana men Bahodir. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan bir videoni ko'rib, to'g'risi aqlim ishlamay qoldi. Bu yerda GAI xodimi pora olgandek ko'rindi. GAI'ni duhiga qoyil qolmay iloji yo'q. Bu GAI'ni para oldi deyishimga asoslarni sanaydigan bo'lsam, ko'rib turganingizdek, GAI qo'lini cho'ntagiga tiqqanidan keyin haydovchini hujjatlarini qaytarib beryapti. Shundan keyin haydovchi o'z yo'lida davom etyapti, GAI ham o'zini yo'lida davom etyapti. Ko'chaga e'tibor beradigan bo'lsak, yalanglik dala bo'lib yotibdi. Hech bir bino yoki ko'zga ko'rinadigan biror bir obyekt yo'q. Hammasiga mana shu sabab emasmikan? E'tibor bering, qarovsiz joylar. Balki bu GAI tekshiruvchilar kelmaydi. Men bir qarovsiz joyda, bir tukkanda tubidagi bir chekkada bo'lsam, kim bilib o'tiribdi, soqqani bosib qilsam bo'ladi deb o'ylagan bo'lsa, ajab emas. Ushbu holat qachon bo'lganini bilmadim-u, agar shu yaqin o'rtada bo'lgan bo'lsa, ana u korrupsiyani oldini olish uchun davlatimiz tomonidan millionlab pullar ketkizgan body kameraning ko'zini ham shamg'alat qildi-ya bu GAI. Men oldin ham uzoq qoratdan eshitgandim. Body kamerasi ham GAI'lar amallashyapti deganlarini. Mana isbotini ko'rib haqiqatdan da qoyil qoldim to'g'risi. Bizda tak tomirigacha botib ketgan bu korrupsiyani yelkasidagi kamera pamerasi ham oldini ola olmaydi deb o'ylayman. Nasini yemsin. Agar bu GAI rostdan ham pora olgan bo'lsa, bunday qotoskallalardan zudlik bilan qutulishimiz kerak. Qutulmas ekanmiz, bular baribir yo'lini qilaverishadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Sizlarga O'zbekistondagi bookmaker Mosbet'ni tavsiya qilaman. Unda Uzcard orqali komissiyasiz mablag' kiritish va chiqarish, har kuni cashback va yangi aksiyalar bo'lib o'tadi. Mosbet xalqaro bookmakerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Yangi kirganlarga 3 million so'm bonus. Tezkor mobil ilova, tezkor to'lov va chiqarish so'mda bo'ladi. Albatta, komissiyalarsiz. Ilova va sayt o'zbek tilida, saytga ssilka kommentariyaga biriktirilgan.